Uzoqni yaqin, og'irni yengil qiluvchi avtomobil insonga dastyor bo'lsa-da, yo'l harakati qoidalari buzilganda u fojia sababchisiga aylanadi. Buxoroda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash borasida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar yo'l transport hodisalari bilan bog'liq o'lim ko'rsatkichlarini kamaytirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bunda Buxoroda yo'l harakatini nazorat qilishning avtomatlashtirilgan video kuzatuv va yo'l harakati qoidalarini buzilishini qayd etish tizimini boshqa texnik vositalarda nazoratning yuqori samaradorligi natijasida qoida buzarliklar o'z vaqtida aniqlanib va bartaraf qilinishi ta'minlanmoqda. Avtoreydning navbatdagi sonida namoyish qilmoqchi bo'lganlarimizdan maqsad kimnidir tanqid qilish emas, kerakli xulosa chiqarishga undashdan iborat. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi va huquq-tartibot idoralari xodimlari bilan hamkorlikda tashkil etilgan reyd tadbirlari oldidan yo'riqnoma tadbiri o'tkazilib, xodimlarga belgilangan hududlarda xizmat vazifalarini amalga oshirish chog'ida har qanday holatda xushmuomalada bo'lish, aniqlanadigan qoidabuzarliklarning qonuniy tasnifini haydovchilarga tushuntirish va qonunda belgilangan tarzda hujjatlar rasmiylashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi. 3 kun davomida o'tkazilgan reyd jarayonida 300 dan ortiq qoida buzarlik holatlari aniqlanib, hujjatlar rasmiylashtirildi. Ko'rsatuvimiz davomida ulardan bir qancha holatlarni e'tiboringizga taqdim etamiz. Saxon W494G A davlat raqam belgili Captiva rusumli avtomashina haydovchisi xavfsizlik kamarini taqmagan holda harakatlanib kelayotgan vaqtida to'xtatilganda, haydovchining oldida transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi me'yoriy hujjatlar to'liq emasligi aniqlandi. Avtomashinani jarima maydoniga qo'yish lozimligi aytilganda, haydovchi va uning oldida bo'lgan yo'lovchi turli qiliqlar bilan keng ommani o'ziga jalb etdi. Ustiga ustak haydovchining oldidagi yo'lovchi spirtli ichimlik ta'sirida bo'lib, ijtimoiy tarmoqlarda shov bo'lib oqlanaman deb o'yladi chog'i telefoni orqali o'z yaqinlarini yordamga chorladi. 5-chi keling. 5-chi keling. 5-chi keling. Voy, qara. Davar, tez. Faqat tez. Surovchini tez. Joyda muammoni hal etish uchun yugurib kelgan uning ota va onasi qoidabuzarni qanday vajlar bilan oqlar ekan. Generalni qilgan. Qani o'sha davrangiz? Bu kishiga haydash huquqi yo'q. Qonun bilan o'lsangiz-da, bu kishiga haydash huquqi yo'q. Faqat tushunibsizmi? Bular ham mayli, tushundim. Bu kishi tushmasligingiz mumkin. Bu kishi ichgan deb tushunmasligim mumkin. Siz yoshsiz katta, men tushuntiraman. Tezkor tadbirda Saxon W110 MA davlat raqami belgisiga ega Spark haydovchisining avtomashinani qayta jihozlagan holati aniqlandi. Ammo ushbu fuqaro o'z turmush o'rtog'i bilan yo'l patrul xizmati xodimlariga qo'pollik qilib, o'zining xurmacha qiliqlari bilan ommani jalb etdi. Afsuski, urinishlari zoyi ketgach, mashina haydovchisining o'z ixtiyori bilan jarima maydoni tomon yo'l oldi. Avtoreydning e'tiborini tortgan yana bir muhim jihat, bugungi kunda avtomashinaning yon oynalarini qoraytirishga hukumat tomonidan qabul qilingan qarorga asosan belgilangan tartibda Davlat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari orqali tegishli ruxsatnoma asosida ruxsatnomaga ega bo'lgan transport vositalarini boshqarish mumkinligi belgilab qo'yilganligiga qaramasdan, ayrim haydovchilarimiz tegishli ruxsatnomasiz yoki ruxsatnomasi bo'lsa-da belgilangan me'yordan ortiqcha yon oynalarini qoraytirgan holda harakatlanib yurganliklari aniqlandi. Misol uchun Lacetti rusumli 01124 ZGA davlat raqam belgili avtomashina haydovchisi ham to'xtatib tekshirilganda, yon oynalari belgilangan me'yor talabidan yorug'lik o'tkazuvchanligi tekshirilib, qonuniy chora ko'rildi. Saxon S415 QA davlat raqam belgili Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi avtomashinani qayta jihozlagan. Yo'l patrul inspektori tomonidan unga chora ko'rilishi bildirilgan bo'lsa-da, haydovchi turli xil bahonalar qilib o'zini oqlashga harakat qildi. Saxon YE444NA Trailblazer rusumli avtomashinaning yon oynalari belgilangan miqdordan ortiqcha ravishda qoraytirilganligi aniqlandi. Haydovchi tadbir davomida o'z aybini tan olmay, xabari yo'qligini vaj qilib ko'rsatdi. Xuddi oldi qochdi gaplarning foydasi bordik. Nol degan nima degan?
80212 ZAA davlat raqam belgili Malibu hamda 80W711 LA davlat raqam belgili Captiva avtomashinalari ham oynalari qoraytirilgan holatda ekanligi aniqlandi. Ularga ham belgilangan tartibda choralar ko'rilib, mashinalar jarima maydoniga yo'l oldi. 80U007 OA davlat raqam belgili Lacetti rusumli avtomashina ham oynalari qoraytirilganligi sababli to'xtatildi va ushbu mashina ham jarima maydoniga olib borildi. Bugungi kunda inspektorlar faoliyatini o'zicha video tasmalariga muhrlab, ijtimoiy tarmoqlarda sharmanda qilishni maqsad qilgan ayrim qo'shtirnoq ichidagi fuqarolar soni ortib bormoqda. Ular o'zlarining saviyasiz postlari orqali javobgarlikdan qochishni rejalashtiradilar aslida. Bugungi tadbir davomida ham 80U888 NA davlat raqami belgisiga ega bo'lgan Lacetti avtomashinasi egasi ham shunday usulni qo'llamoqchi bo'ldi. Ammo beo'xshov videolar natijasiz ketdi va transport vositasi belgilangan tartibda jarima maydonidan joy oldi. Yana xuddi shunday holat 80M666 AA davlat raqam belgili Malibu avtomashinasiga egalik qilayotgan shaxslar ham video tasvirlar orqali yo'l patrul xizmati xodimlarini qo'rqitishmoqchi bo'lishdi. Mashina oynalarini qoraytirib olib, bu qoida buzarlikka kirmasligini vaj qilayotgan fuqarolar qonun oldida barcha birdek barobar ekanligini unutishdi. Soatlab davom etgan bahslar natijasiz bo'ldi va belgilangan tartibda qonuniy chora ko'rildi. Inspektor mashinani to'xtatishi bilan unga hujjatlarni taqdim etish o'rniga uyali aloqa vositasidan foydalanib, bu holatni kim orqali bosti-bosti qilish mumkinligini o'ylab qolamiz. Agarda hujjatlar risoladagidek bo'lsa, belgilangan qoidalarga amal qilsak, o'zimiz va kimningdir yuzini shuvut qilmaymiz. Mana bu Epica rusumli 80E201DA hamda Spark rusumli 80J771EA davlat raqamli avtomashina sohiblarida ham xuddi shunday vaziyat yuzaga kelib, ular ham bayonnoma rasmiylashtirmaslik uchun qaysidir bir tanishini murakkab vaziyatga solib qo'ygani aniq. Bugungi kunda haydovchilar tomonidan yo'l patrul xizmati xodimlariga nisbatan agressiv munosabatda bo'layotganlarni kunora kuzatishimiz mumkin. Misol uchun 80A757K davlat raqamiga ega Nexia haydovchisining belgilangan me'yoriy hujjatlari to'liq ravishda bo'lmaganligi sabab to'xtatildi. Ammo fuqaroning inspektorga qo'pol munosabat qilganligi samarasiz ketdi va haydovchiga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirildi. 80O989OA davlat raqam belgili Lacetti avtomashinasi to'xtatilganda haydovchining me'yoriy hujjatlari to'liq bo'lmaganligi sabab bayonnoma rasmiylashtirilishi uchun hujjatlar berilishi so'raldi. Ammo haydovchi mashinadan tushib, yo'lning narigi betiga o'tdi-da, qo'lingdan kelganini qil qabilida qo'l siltab qochib ketdi. Avtomashina esa belgilangan tartibda evakuator yordamida jarima maydoniga olib borildi. Bugungi kunda ommaga o'zini transport vositasi orqali ko'z-ko'z etayotgan fuqarolar ortib bormoqda. Tarixiy filmdagi Daniel singari his etgan 80T748PA davlat raqam belgili Nexia rusumli avtomashina haydovchisi ham yoritish chiroqlari va motor qurilmasi qayta jihozlangani aniqlanib, ushbu haydovchiga nisbatan ham qonunda belgilangan ravishda chora ko'rilib, mashina jarima maydonidan joy oldi. Ko'p bora ta'kidlanadigan, ammo hech ahamiyatni yo'qotmaydigan shunday aqida bor. Yo'l intizomni yoqtiradi. Aslida ham yo'llarda harakatlanish haydovchidan, piyodayu yo'lovchidan ham tartibli bo'lishni taqozo etadi. Zotan yo'l qoidasi umr foydasi deya bejizga aytilmagan. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda tayyorlangan avtoreyd ko'rsatuvi kimningdir qoida buzarligini ommaga namoyish qilib izza qilishdan yiroq. Maqsad bitta: yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda aholi salomatligini ta'minlash. Bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan lavhalarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.